Do'stlar, Qashqadaryoda qarshidamiz. Bir qiziq narsa ko'rib qoldim. Sizlar bilan ham o'rtoqlashgim keldi. O'zbekiston bo'ylab sayohat bo'lgandan keyin buni qiziq narsa o'tkazib yuborishimiz kerak emas. Xullas, biz yo'l-yo'lakay benzin zapravka qilish uchun, benzin sotib olish uchun 95 benzin quyib ketdik. Benzin 95-ni topish qiyin bo'ldi. Ayniqsa o'sha Surxondaryoda 95 topolmadik, 90 qo'ydik. Xullas, betki kesek, mana shu Sofko degan benzin zapravkada 95 bor ekan Rossiyaniki, de. U yonida mana ham aytdi, bitta yana benzin, ham aytdi yonida gaz zapravka. Shunaqa ko'rganmisizlar? Bitta joyda ham benzin, ham gaz zapravka bo'lgan joy. Mana gaz zapravkada mashinalar turibdi. Benzin ham bor, 95-i ham, 92-si ham, 80-i ham bor ekan. Undan ham qizig'i, ham aytdi elektromobilni zaryad qiladigan elektromobil uskunasi ham bor ekan. Ya'ni bitta joyda shuni uchalasini qo'yib qo'ygan. Undan ham tashqari, ham aytdi sam moyka deydi, ya'ni o'sha o'zini o'zi yuvadigan moyka xizmatini ham joriy qilib qo'yibdi. Bitta joy o'zi, mana bizlar mashina turibdi. Yuvilyapti, ko'rganmisiz kerak, Abdurahmon. Jonbozni ko'rsatdi. Xullas, undan ham menga yoqqan tomoshadan iborat bo'ldiki, biz Yevropada o'sha ko'rgan edik zapravkalarni alohida do'konchasi bor, ya'ni marketi bor. Bu yerda ham xuddi shu narsani ro'yxatga yo'lga qo'yib qo'yishibdi. Va ichkariga kirsangiz, bemalol mana bu yerda sovg'a ham qo'yib qo'yib, sovg'adan shu sotib olsa o'yin bo'lsa kerak. Biz endi buni egasi kimligini bilmaymiz. Juda ham zo'r qilib qo'yibdi. Kirsangiz mana ichkarisi ham dahshat. Manaqa zo'r qilib qo'yibdi. Narsalarni taxlab qo'ygan. Xuddi o'sha Yevropadagi sharoitni to'g'rilab, unaqa narsalarni qo'yib qo'ygan, boshqa qilganda bemalol kirib, zapravka qilib, narsani olib chiqib ketishingiz mumkin. Tashqari issiq, bu yerda juda ham anaqa salqin. Namozxonalari bor ekan, mana tepada shunaqa ko'rinmoqda. Juda zo'r. Bu yerda anta oshxonalari ham bor ekan. Juda ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Ammo yo'lingiz tushsa, kirarsiz. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zbekiston bo'ylab sayohat davom etadi.